Men bu hashamatli samolyotni sotib oldim va bu samolyotda mana bu uchuvchi 100 kun vaqtini o'tkazib olsa, bu samolyot unga sovg'a. Nima? Hazillashmayapman. Men bu samolyotga 2,5 million dollar sarfladim va samolyot ichiga kirishim bilan 100 kun boshlanadi. Yo xudoyim. 100 kunlik sinov muddatining birinchi soati boshlandi. Boshlashni tavsiya qilaman. Qani uchamizmi? Albatta. Qani ko'ramiz u haqiqiy uchuvchimi. Nima deganing? Agar Armando bu samolyotning ichida 100 kun yashay olsa, bu samolyotni yutib oladi va xohlagan joyga uchib ketishi mumkin bo'ladi. Bunda 100 kun uchish kerakmi? Muammo emas. Uchish juda yumshoq bo'ldi. Samolyot esa juda zo'r. O'rnashishni ko'ramiz hozir. Zo'r uchish bo'ldi. Juda ajoyib. 100 kunlik sinov muddatingni 2 soati allaqachon o'tib bo'ldi. Lekin seni yerga biror joying tegishi bilan sinov muddatida yutqazasan va samolyotni ola olmaysan. Men yerga tegmayman. Omad. Ko'rishguncha. Ko'ramiz bu samolyotni Armando yutib ola oladimi? Assalomu alaykum jigarlarim, ozgina vaqtlarini olaman. Iltimos meni erinmasdan eshitinglar, qaranglar. Yaqinda ogohlantirish olganmiz, shu uchun videolarimiz rekomendatsiyaga chiqmayapti, ko'p odamlar kuzatmayapti. Iltimos, kommentariyaga xohlagan yaxshi so'zingizni yozib keting. Kommentariya 10 mingta, 20 mingta bo'lib ketsa, rekomendatsiya ochiladi va men yana ham ko'proq videolar chiqarishni boshlayman bolalar. Xo'p, layklarimizni ham 15 mingta, 20 mingta, 30 mingta qilib tashlash oson. Sizlardan hech narsa ketmaydi. Televizordan bemalol like bosish mumkin bolalar. Like bosib qo'yinglar, iltimos rekomendatsiyani ochaylik, menga yordam bo'ladi. Keyingi video 20 mingta, 30 mingta like bo'lgandan keyin kayfiyatimga qarab qo'yaman. O'shaning uchun kayfiyat ko'tar, tas yozib motivatsiya berib tashlaylar bolalar. Bo'lmasam videoga ketdik. Endi nima qilamiz? Bu yer meni to'g'ridan to'g'ri ishxonam. Bu yer esa ovqatlanadigan joyim. Bu esa uxlash uchun menga joy. Va keyingi 3 oyda shu yerda uxlashga majburman. Menda haqiqiy oshxona yo'q. Menda faqat isitgich va juda ko'p konservalar bor. Va menda hammom yo'q. Bu juda qiyin bo'ladi. Va u haq edi. Bu samolyot qanchalar qimmat bo'lishiga qaramasdan bu yerda yashash uchun mo'ljallanmagan va u uchun bu biroz qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Devorlar meni qisa boshladi. Mana qamoq qanaqa bo'ladi? Menda gallyutsinatsiya boshlanyapti. Quyosh meni baxtli qiladi. Men oilamni sog'indim. Bu yomon. Biz qulayapmiz. Menimcha men to'xtataman. Birinchi tun. Menda esa kravat yo'q. Menimcha yaxshi tanlov bu kreslo. Xayrli tun. Bu samolyot meniki bo'ladi. Va mana bugun ikkinchi kun. Bu qulay samolyot, lekin uxlash unchalik qulay emas. Ikkinchi kun va videoni eng yaxshi boshlash uchun o'zingning shaxsiy samolyotingdan foydalanishdan ko'ra boshqa yaxshiroq narsa bormi? Bolalar bilan o'ylab ko'rdik, bizni New Yorkdagi xokkey musobaqasiga eltib qo'yasanmi? Albatta. Biz bilan ketish uchun bilet sotib oling. Qolish ham mumkinmi? Samolyotdan chiqsang yutqizasan, shu uchun biz bilan yur. Qani ko'ramiz. Bizni xokkey musobaqasiga olib bordi va yetib borganimizdan so'ng parvoz uchun rahmat. Men ham xokkeyga borishni xohlardim, lekin chiqish